Assalomu alaykum hammalaringizga yana bir bor. Bugun 14-sentyabr, 25-yil. Koreyskiy satindan 4 ta 2,5 metrlik ko'rpachalarimiz orqa oldini bir xil. Lablabachalari mana bezakchalik ajralib turishi uchun mana tikilishlar salqi kelmagan birontasi. Mana bemalol uchlarigacha ko'rishlaringiz mumkin. 4 ta ko'rpachamiz. 60 ga 60lik zamoklik, lablibacha bezakchalik 6 ta yostiqlarimiz tayyor bo'ldi. Mana zamok joylari hamma tikilishlari bilan overloga yopilgan. Mana bemalol overlodan chiqqan holatlarini ham tikilishlarini bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Lablibadan chiqqan holatlari polni overlodan chiqqan. Bularni ichki qoplari ham bor. Nasib etsa bularni hammasini taxtalab, ularni ham sizlarga ko'rsatib o'taman. Kimga shunaqa komplektlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Dostavkalarimiz bor.